Shahzod, siz oldin bu yerga kelgan bo'lingiz? Yo'q, men birinchi marotaba tashrif buyurishim, lekin men ham birinchi marta kelishim, lekin bugun premyera bo'pti unda. Tong nafasda premyera azizlar. Bugun biz ilk marotaba ko'rsatuvimizni Adiblar xiyobonidan olib bormoqdamiz. Assalomu alaykum qadrli aziz yurtdoshlar. Hammaga xayrli tong, xayrli kun tilab qolamiz. Assalomu alaykum. Tong nafasi yana xonadoningiz mehmoni. Biz bugun manzilni o'zgartirdik. Ko'rib turganingizdek, go'zal, chiroyli joyda, ya'ni Adiblar xiyobonidamiz. Va Adiblar xiyobonida ham ko'plab yurtdoshlarimiz ertalabdan sog'lom turmush tarziga rioya qilib, badan tarbiya mashqlari bilan shug'ullanishmoqda. Biz aynan nafaqat Adiblar xiyobonida bugun sayohat qilamiz sizlar bilan birgalikda, balki mana shu Adiblar xiyoboniga erta tongdan tashrif buyurgan yurtdoshlarimiz bilan birgalikda suhbat qilamiz. Demak, bizdan uzoqlashmang, tong nafasi boshlandi azizlar. Demak, ekobog'da aytardingiz-ku, birinchi ishimiz yugurishdan, lekin bu yerda menimcha yugurish emas, shaxsan shunchaki yurishimiz kerak, harakat qilamiz kayfiyatni ko'tarishga va chiroyli suhbatlar uyushtirishga. Demak, bizda qoling, biz siz bilamiz. Давайте познакомимся. Как вас зовут? Меня Гульзада. Каждый день, да, проходите? Да, стараюсь каждый день. Сейчас и рано в 6 выходим, только начинает расцветать. Здесь спокойно, хорошо. Много стало гулять. Я много лет хожу. А что дает вот утром выходить, ходить на такой вот природе, скажем, кислород? Утром содержание кислорода всегда много. Движение – это жизнь. Вот, двигаешься, дома столько не двигаешься. Да. Да, поэтому эти цветы, это то, как будто, ой, прелесть. Что вам дает вот эта утренняя, скажем, зарядка или прогулка? Я энергична, у меня внуки, я буду помогать еще с внуками. Движение, понимаете? Да. Надо двигаться, надо, и не поправляешься. Самое главное, да, это? Не главное, но для здоровья. Все очень хорошо. Такого парка, наверное, в городе больше нет. Или есть, может быть, и есть. Но очень хороший. Я думаю, вы рядом живете за это. Ну, не совсем рядом. Где это? Дружба народов. Тут Ешлик, а там Дружба народов, да? Ну, минут 10 иду. Да, да. Потом дальше, да? Да. Очень хорошо. Спасибо, кто это придумал. ЗДП, вы кем работали? Я уже, знаете, с какого года? Уже с 2002 на пенсию уже 18 лет. Товаровед-бухгалтер. И книги читали, скажем, вот? Почему нет? Все всегда читали. А сейчас... Сейчас проблема, не читают, если знаете. Сейчас интернет, я тоже в интернете, у меня тоже Телеграм, тоже Фейсбук. Все мы сейчас на связи. Что вы понимаете, здоровый образ жизни? Можем идти и говорить. А, можно идти, да, потому что мне стоит... Здоровый образ жизни – это хорошее настроение с утра, прогулка, еще упражнения физические. Вон там он делает упражнения тоже наши. Физическая активность. И, конечно, нормально кушать. Питание, значит. Да, питание тоже очень важно. Вы сказали, физкультура, там у вас специальная группа есть или что там? Ну, собираются женщины и делают, да, но они очень рано. А я люблю одна, потому что я еще думаю. О чем думаете? Почему? Как вы думаете, как лучше, когда человек один ходит или, скажем так, с подружкой? А кому как, у кого как душа, кому как. Раньше у нас 5 человек ходили, кто уехал, кто заболел. Иногда вдвоем выходим. Ну, я люблю одна. Думаю, мечтаю. О чем думаете, если не секрет? Что вот сейчас внуки, дети, чтобы все у них было хорошо. Про себя думаю. Занималась раньше, времени не было. А сейчас на пенсии времени много. Но радует то, что многие стали выходить. Вот посмотрите, сколько гуляет. Чем раньше, да? Да. Так что спасибо. Ладно, спасибо. До свидания. До свидания. Juda ham shoshilib ketdilar. Gulzoda opa 71 yoshda ekanlar. Har kuni chiqib, mana shunday chiroyli bog'da Adiblar xiyobonida muntazam ravishda piyoda yurishni yoqtirar ekanlar. Eng muhimi, ular ko'pchilik bilan emas. Menimcha bunga ham ahamiyat berish kerak. Ko'pchilik bilan emas, bir o'zlari yurishni yaxshi ko'rar ekan. Chunki yoningizda sheringiz bo'lsa, bu albatta yaxshi. Sizni ruhlantiradi. Birgalikda gaplashib, deylik, dangasalik bo'lgan paytlarda uyg'otib turdingizmi yoki turdingizmi, boramizmi degan narsalar bor, lekin bir o'zingiz yurganingizda bu shunchaki inson o'zi bilan o'zini gaplashish imkoni yaratiladi. Ya'ni xayol surib, shunchaki tabiatdan, mana qarang, qushlarning ovozidan bahramand bo'lish mumkin. Unaqa
qarangki azizlar, adiblar xiyobonida ham ajoyib mashq maydonchasi, kichkina misol mashq maydonchasi bor ekan. Bu yerda assalomu alaykum. Qolmaylar, assalomu alaykum. Yaxshisizlar? Qarchi. Ya, sig'as-sig'as, keling, keling. Keling. Keling, keling, suhbatlashamiz. Bu tong nafas ko'rsatuvi madaniyat va ma'rifat kanali. Sonlar yaxshimi, charchamayapsizmi? Xayrli tong. Ertalabdan keldi shug'ullangan. Odam qay joylarni ketyapsiz oldingizga qarang. Ismingiz nima? Tanishaylik. Ha, tevik. Men bu yoqqa o'tib olay bo'lsa. Salsa. U yaxshi gaplashadi, u domlamiz bor-da, ana u bizani ustozimiz Jumoyaga. Jumoyaga? Ha, Jumoyaga. Mana shu ertalab ochiq havoda chiqib, hammamiz yaxshi gaplashib, bir-birimizni ko'ynimizga olib, ozgina mashq qilib Zor odat, zor odat. Yaxshi odat. Endi mana ustozimiz bor-da Jumoyaga. Shulardan maslahat olsanglar, ko'rsanglar anaqa bo'ladi. Siz qayerga ketyapsiz? Tugatdingizmi mashqni? Ha, biz tugatdik. Ertalab. Ertalabdan? Vaqtli chiqamiz. Rosa qorong'ida kelar ekansiz. Ha, tong otish bilan bomdoddan keyin chiqamiz. Mashq qilib, aylanib, suvda birga cho'milib ketamiz degan. Rahmat. Jumoyaga ketdingizmi? Ha, Jumoyaga. Shulardan maslahat olsanglar, biz anaqa qilsanglar yaxshi. Lekin sizlar bilan suhbatlashimiz keladi, ozgina shoshib turdim biz. Rahmat, rahmat, e'tibor. Sog' bo'ling. Havas qildim lekin. Zo'r, gap yo'q. Ishlaringizga omad. Jumoq aka. Ey, hormang. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Sonlaringiz yaxshimi? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Ey, gap yo'q, gap ko'rinishingiz gap yo'q. Zo'r. Yaxshi. Rahmat. Rahmat, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Do'stlar davrasida, qadrdonlar davrasida ajoyib mashqlarni. Shogirdlar butun, ha. Shogirdlar, qoyil, qoyil. Shogirdlar. Hammasi mana shu yerda biz shug'ullanamiz. Ertalab kelamiz soat 3:30, 4 atrofida kelaman. Men ertalab soat 4 da kelasizmi? 3:30, 4 orasida kelib, 3:30 soat mana shu yerda avval chopib, keyin mana shu yerda mening sanab qiladigan naryoqdan boshlab, naryoqda tugatadigan, daraxtda tugatadigan 3000 mashqim bor. Mana shu mashqlarni bajaramiz. 54 yıldan beri 3,5 saat kamida ajratib qo'yibman men. Bir kun qolmaydi. 54 yıldan beri. 54 yil. Yo'q, 54 yil bo'ldi. 54 yıldan beri. Yani yarım asr, endi yarım asrdan oshib, ikkinchi yarım asrni boshlayapman. Mana 75 yoshsiz. 70 kirganlar deb. 72. 19 yoshli yigitsiz. Keyin hech qanday dori to'g'risida menda tushuncha yo'q. Dori va meditsina karta tushunchasi yopilgan. Mana 54 yil bo'ldi. Men umuman doktorga murojaat qilmayman. Men mana u hamma jismimni nazorat qilaman. Jismim o'zi aytadi, qayerga qancha doza kerak, qancha mashq kerak. Ana shu hamma organlarim bilan gaplashaman. Organizm bilan da o'zi aytadi. Organizm aytadi, haligi Jumoyev aka 25-chi mashqni bajaring. Bajaring. Menga yo qo'shing, yo ozgina olib turing deb organizm aytadi. Chunki shu bilan organizmimiz bilan gaplashsangiz, hamma yer o'zi sizga nima qilish kerakligini aytib turadi. Men shunga rioya qilaman, mana shuning uchun gumburlab keyin 54 yildan beri Jahon Murjlar klubining a'zosiman. Menga Jahon Murjlar klubining a'zosiman. Meni 4 marta vrachlar qaytarib yuborgan. Ukol ololmaydi. Nina kirmaydi. Qotib qolgan shu yerga yoyilmaydi ukol. Olib ketaverin, ya bir kun, bir yarim kungina hayot kechiradi. Undan ko'ra uyda yaxshi saqlangda, undan keyin nariyoqqa kuzatib yurasizlar buni deb. Shuna ikkitasini men yosh paytda aytishgan. Onamlar, uydagilar men shunday qilgan deb. Ikkitasini 18 yoshgacha o'zim eshitganman, eshikning orqasida turib, olib ketinglar endi kuni tamom bo'ldi. Bir kun ya yarim kun yashaydi, ya bir yarim kunlar. Ikki kunga yetmaydi degan. Keyin mana shularni uyga olib ketgandan keyin dedim. Men o'lar ekanman-da bu dunyoga kelib 18-17 yoshda ketaverar ekanman-da dedim-da. Keyin o'zimga o'zim ahd qildim. O'lsam dedim, harakat qilib o'lay dedim. Shu sekin yura boshladim. Keyin sekin chopishga o'tdim. Keyin bilasizmi, mana shu 2 yil davomida 20 kilometrga chiqardim. 20 kilometrni tasavvur qiling. 2-3 yil ichida 20 endi yana bu yog'ini qarang. Shunday o'ladi deb pachaq bo'lgan odam yotib unustga kitob o'qib yotib unustga kirdimda mana yerda u mana Pushkin metrosining yonida Dinamo degan jamiyat bor.
Şunga geldim. Dinamo cemiyetine. Ben dedim sportka katlaşmakçı ben. E siz dedi şalvarap durursunuz. Bu mu sportka dedi. Kim ben ettim? Ben vurgenim ben. Sizler ruhsat verin. Ben şu kılgenini kılamam sekeyim desem. Bopta dedi. Nemege kızı kas dedi. Bokska dedim. Boks, boksörlerde oynayıp durgenken de trener. Bopta bir akı ki kanı dedi. Neçe yaş, neçe yaş? Bu 19 yaşımda. Birinci kursuna kirgen var. Kim tanayanda dedi. Siz boksör bulmakçınız, ha? Bir onu çakırdı, tırnırıpka kılıyor atken. Bunu ayıkılıp, öyle bir 62-65 kilogram etrafı da. Kanı himaya kıl dedi, bunu ayıkıldım. Bir vurdu, meşhurumdan kötertirip, aylanayım püştüm. Yerge uzayıp da, püşümden getip bakmayın. Hazır urup taşadım, şunu uçlam, şuna kadar bitti verdim. Kuşumdan gitti, deyisiz misem kuşumdan gittim dedi siz gari. Ha kuşumdan gittim. Rast göyle gün aynı insan ha. Ay Akdarlı, ben şimdi urdu da, ben şimdi de. Himaya kıl dedim, ben de yıkıldım. Ama aralatıp verdi de yukarıda karar. Aylanıp taşladım da kuşumdan. Susayıp dur kaz işte. Baksör bulasam mı dedi, yok dedim. Bir haftadan ki geldim de yana indi, başka zalga kirdim. Erkin Kureş, zalga kirdim. Vladimir Vladimirovich degen trener eken, rus trener. Şunga aittim, ben dedim kurashchi bolaman dedim. İyi dedi, siz zorga kaltırap turasiz. Boks menga to'g'ri kelmas degen, kurashchi bolaman. Endi kurashchi bolaman dedim. Vladimirovich aytdi, bir armanmi, Azerbayjanmi shunga o'xshagan bir gavdali birovni chaqirdi. Bu xalqaro master sport eken. Bunu dedi bir trener kanı korkanı bunu dedi. Evet. Taşla yak yakka dedi. Kanda yıkılar. Evvel dedi yıkılışınızı koremiz dedi. Şundan bir Melnitsa degen bir usulü var eken kureş. Şunga o aldı da şunda vurdu. Hele ki yana kuşumdan ketip aldım. Hele ki kuteri vurdu. Yıkılı ben bilmiyim ben de. O yıkılışının teknikası var eken. Yazılayıp düşkere eken. Erkin. Ha o katırıp gözümde düşkün ben. Keyin 10 günler yattım da hem bir paçak ağrıp kaytadan geldim. Yo dedi siz bu mu istedi. Keyin Babur Bağı şurada bunda tornikler vardı. Bir yıl tornikte şovlanıp 33 merte tartıldım. Hazır ne iş tartılas? Hazır 8 merte, hazır indi 70. Hazır 8'de tartılam. Ha bugün tartıldınız mı bugün hesabı da? Ya şimdi ahırda tartılam onu. İn ahırda. Ahırda. Maşkının in sonu yakılıyor. Ana şurada 33 merte tartılıp 3 merte bir kollap tartıladıken buldum da kaytar vardım. Dinamo'ya bir yıldan ki ikinci kursta. Keyin kabul kıldı. Şimdi bolasan deyip. Bir yarım yılda master sport buldum. Mela şunu da yıkılıp zeberdas bulup mana endi bu yerdagi faxriylarning hammasini yig'ib shug'ullantiryapman. Bittasi ham koronavirus bo'lmaydi. Gap bo'lmasin ham. Bo'lmasin. Gap yo'q. Doim men aytaman, ey eldoshlar, yurtdoshlar, millatdoshlar. Dori darmonga tayanmanglar hech qachon. Har kuni kurashga chiqing 2 soat. Sizler sport bilen, çapış, yengil yugurış, suda süzüş, bana şu elementar sportun maşk turları bilen şugullanınlar. Hiç kanday dağrı gerek miydi? 24 saatinin 3 saatini, 2 saatini acıratsın her kanday insan. Hanım, benim hanımga kesin, sözünüz yalgana kendi, kesin, bu meydi keser. Han, kança yakşı aylansın, uzunu uzu tazalaydı. Ne diyorsun abunu? Şundaydı, şundurmaydı mende yıkılıp. Ben bilim aldım, bilime geldim. Ben bizden bilim aldık. Şundayım bir acayip maraklı sohbet kıldık. Kuddaki tarih dersine ve başka tibbiyat derslerde var. Tarih sabahıdan ne ki alıp sen? İman gövherini dilge salıp sen? Darakıt ilcisiz atmaydı tamır. İnsan öz tarihsiz tapmak ekkadır. Büyüklerimiz Mahmut Pahlavallar, Alpamışlar kayırdan kegen. Bir sava. Ular uyuzlar tanımsız hareket kılgen. Tanımsız uzun üstüde işlegen. Hazır kayta 10 derecemiz ularça mesele. Mahmut Pahlavan'ın karen hem cismi, hem icadi, hem ilmi, hem tamamen berkamal bugün. Lakin şiarı tesevvüf şiarı bugün ku. Kamil insan nezeryesinin tesevvüde yaratken insan ku. Necmi'nin Kur'an'ın ne biresi. Mene sizge. Şimdi bu sohbetlerinizden ki anı ertelap yugurçki çıkıp yerine deken adamlarım çöpürüp getirdi. Siz hem cümlede. Ben her gün yugurum. Bana hem interview kılıp hem trikçili de oluyor koyganımız. Hem bana sıra bunu. Hem salametlik. Salametlik. Hamas bereket. Sizimle mene tevessül. Ahmet.
Rahmat, sağ bo'ling. Leksiya darsini olganda bo'ldi men tarix tibbiyot darsini. Endi birgalikda mashqlarda. Mashqlardanmi? Hozir. Rosa maqtaysiz, amalda ham bir ko'rsating bir amalda. Qani, hoy, muxlislar, muxlislaringiz ko'p ekansiz bu yerda, ha? Qani, hoy. Oldan tayyorgarlik yomon-ku. Hoy. Xuddi bir araga boksga borganman dedingiz-ku, ringga tushadiganlarda tayyorgarlik ko'ryaptilar. Hoy, hoy. Qani, hoy. Offa. Gap isboti bilan. Arslon izidan yigit so'zidan qaytmaydi deganlarday. Marhamat. Hop. 1 2 3 4 5 6 7 Ey qoyilik. Ha? Hop, hop. Hay, hay, hay. Hay, hay. Hay, hay. Hay, hay. Hay, hay. Oy, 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 oy. Ey, gav, gav, gav. Daraq ham daraq bo'lganiga pushaymon edi. Ha, ha, ha. Ana. Aha, ana. Ana, tepadan barglar tushyapti. Barglar sizga, barglar ana. Qoyil, zo'r, zo'r. Zo'r gap yo'q. Azizlar 72 yoshli Jumaboy akamiz hozir mahorat darslaridan bahramand bo'lyapmiz. Bondatdan keyin chiqaman. Ertalab deb. Ertalab. Eng kamida bir 5-6 kilometr yuraman. Osha Navoiyni zinasidan chiqib, hamma yozuvchilarga salom berib. Ha, erta tongdan, ha? Erta tongdan. Shuna qilib, mana shu yerda yuramiz. Bu yerda ko'pchilik chiqishadi. Bu yerda professorlar ham chiqadi. Ana hozir borib ko'rasizlar. Osh, hamma o'zingiz chiqayotganingizga necha yil bo'ldi, Abduxobo aka mana? Nafaqaga chiqqandan birinchi chiqaman. Oldin men bu ochiq edi. Xo'p, naryolam bilan aylanib 3 marta aylansa 10 kilometr bo'lardi. Hozir endi No, madrasalarning oldimidan bunda aylanib kelganimizda 6 kilometr bo'ladi. Masalan 2 marta, 3 marta aylanib ketamiz. Charchab qolmaysizmi ertalabda mana kelib shuncha kilometr masofa bosishga? Yo'q. Agar bir kun chiqmay qolsang, kasal bo'lib qolasan. Yurish kerak. Tana demak shu darajada tanangiz o'rganib qolgan, to'g'rimi? Ha, chunki Allohga behisob shukr, mana har xil kasallar bo'yotdi, boyqotdi. Bizadan chetlab o'tyapti. Chunki harakatda. Kim harakat qilsa, shu zo'r bo'ladi. Nega? Kasalliklar demak bizga kelmaydi. Ha, o'tda aylanib kelgandan keyin borib kitob o'qiyman, mutolaa qilaman. Chunki yurish kerak. Yurgandan keyin hech qanaqa charchayman, parchayman deyish kerak emas. Agar harakat qilmay qo'ysang, harakat qilmay qo'ysang, bir to'xtaydi deyishadi. Ha, to'xtaydi. Bir harakat qilmagan odamni men shunday tushunamanki, bir hovuzga suvni dimlab qo'yadi-yu, sasib ketadi. Shunga o'xshagan. Yurish bu qon aylanishi, fikr unaq qilishi, o'zi yolg'iz yurishni o'zim yaxshi ko'raman. Buni ukalarim bor, bir xil keladi. U yoqdan gapiring, bu yoqdan gapiring dedi. Ya'ni xolos, men hayotimda ko'p ulug' odamlar bilan gaplashganman. Eng zo'r narsa bu kamtarlik. Kamtarlikni hech birovni haqorat qilmaganman, birov bilan urushmaganman. Birov urushsa men aytaman, oyog'im yur, olib ketib yetdim men deyman. Hayot o'zi. G'iybat ham qilmaysiz men. Qilmayman, g'iybat, g'iybat deydigan narsani bilmayman. Kimga yordam kerak bo'lsa, yordamni qo'limdan ayamayman. Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Rahmat. Okam aylantiringlar, okam aylantiringlar, okam tanlari sog' bo'lsin. Rahmat. Xo'p, rahmat, sog' bo'ling. Hayotda o'zi xuddi shunaqa. Abduxobo aka kamtarlik haqida gapirib o'tdingiz. Menimcha bilasizmi, bu sifat, yaxshi sifat insonlarda tabora kamayib boryapti. Mana shu kamtarlikni yanada o'sha deylik o'zimizda mustahkamlash uchun mana shu kamtar bo'lish uchun inson nima qilish kerak? Inson buning uchun yoshlikdan tarbiya berish kerak. Demak, farzandlarimizni yoshlikdan o'sha kamtarlikka o'rgatishimiz kerak. O'rganish kerak. Oilada qanaqa muhit bo'lsa, farzandlarim xuddi shunga o'xshab o'tib ketadi. Shuning uchun endi hozirgi zamonda assalomu alaykum. Mana mendan 1 yosh kattalar. Uchun siz
o'zingiz yoshingiz nechida? Men 38 yil tug'ilganman. 80 83 84 ga qarab ketyapti. Yaxshi. Bola tug'ilishi bilan tarbiya berish kerak. Hali borganda, yo 6 oy kechga qolsan deganda 6 oy bolasini olib borganda. Shuning uchun odam har payt bu qaytadan tiklash juda qiyin, juda og'ir bo'lib ketdi. Chunki hozir informatsiya ko'payib ketib qoldi. Ma'lumot ko'p demak. Bitta bolaga bitta narsa gapirsangiz, u boshqa telefondanmi, boshqa odammi axborot oladi, sizga u o'qita boshlaydi. Tushundingizmi? O'shanchin bu axborotlarni boladan chetlatib turib, oldin tarbiyalab, keyin axborotga o'tkazish kerak. Mana ertalab kelib, mana shunday joylarda aylanish, umuman jismoniy tarbiya bilan shug'ullanish insonga nima beradi? Voy, bitta toza havo. Eng unaqa mukammal joy shunaqaki fikringiz o'zgaradi. Ko'rganingizda ijod keladi. Buni qarab turib, shunday joylarimiz bor. Yashaging keladi. Yashang. Umringiz uzoq bo'lsin. Bunday mana shunday targ'ib qilayotgan ishlaringiz, umuman yurishingiz bu yerda men havas qildim. 84 yoshda qarang, 6 kilometr kamida har kuni muntazam ravishda masofa bosish bu menimcha qiyin. Adiblar xiyoboni menimcha har qanday insonga ilhom bag'ishlaydi-da. Mana ayniqsa ertalabdan kelish bu yerda mana bu haykallarni, shoirlarimiz haykallarini ko'rish, umuman mana tabiat manzarasi hammasi ilhom bag'ishlaydi. Mana shu ilhomlanib siz ham balkim mana ko'p shoirlar bilan birga ishlagan ekansiz, balkim to'rt qator she'r aytib berarsiz. Dunyoga kelishdan maqsading ne edi? Yetdingmi, netding? Oxiri odamlar yelkasida makoningga ketding. To'g'ri, rahmat. G'ayratingizga ko'z tegmasin deb qolamiz. Sog' bo'ling, rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. 84 yoshda har kuni muntazam ravishda 6 kilometr masofa bosar ekanlar. Mana ko'rib turibsiz, yuzlardan ham biz ko'p takrorlaymiz. Ertalab kelib shug'ullanadigan insonlar, umuman jismoniy tarbiya bilan, badan tarbiya bilan shug'ullanadigan barcha insonlarda mana shunday yaxshi kayfiyat bo'ladi. Chunki biz harakat qilganimizda tanamiz endorfin gormonini ishlab chiqaradi. Bu gormon esa bizni baxtli qiladi. Demak, baxt tomon qadam tashlash o'z qo'limizda. Shahzodga bu yer juda ham yoqdi. Mana ko'rsatuv yakunlash arafasidamiz, lekin ko'rib turibsiz, hamon xayol sura boshladingizmi shaxsan? Albatta, men har bir haykallarning yonidan, ya'ni buyuk shoirlarimizning, yozuvchilarimiz haykallarining yonidan o'tganimda go'yoki ushini ular yozgan, ular ijod namunalari ko'z oldimdan birin-ketinlikda o'tyapti va aynan to'lqinlanib ketyapman-da. Menimcha kitobga bo'lgan muhabbatingiz yanada oshdi, shaxsan. Albatta, adabiyotga bo'lgan muhabbatim. O'z adabiyotni juda ham yaxshi ko'raman. Adabiyotdan 5 bahoda o'qiganman, she'rlar yodlash juda yaxshi ko'raman. Bilaman, yodlashingiz. Ona tilidan ham 5 ga o'qigansiz, chunki tez aytishlaringizdan bilaman. Rahmat. Bu yerga bilasizmi, shaxzod, kelib yugurish, yugurish emas, shunchaki kelib bir kitob mutolaa qilsa ham juda ham ajoyib yaxshi joy bo'lib, muhit yaxshi ekan. Siz boshda qo'rqayotgandingiz, bilan gapirardim. Ha, cho'chiyotgan edim, to'g'ri. Ijodkor insonlarni uchratding, qarang. Qo'shiq aytayotgan, she'r aytayotgan. Adiblar xiyoboni emas, adiblar xiyobonida aksariyat ijodkorlar, har tomonlama teran fikrli insonlar aylangan chiqishadi. Ha, men cho'chishim noo'rin ekan, buni sezdim. Ko'rsatuv oxirida sezdim buni. Siz ham o'zingizni teran fikrli deyman deb biladigan bo'lsangiz, marhamat adiblar xiyoboniga tashrif buyuring. Bu yerda dagi muhit, qolaversa atrofdagi insonlarni sizga bo'lgan suhbati, munosabati yana ham insonni fikrlashini rivojlantirar ekan. Men ancha narsa o'rgandim desam, mubolag'a bo'lmaydi. Bugun ha, ayniqsa mana tabiatning go'zalliklarini, mana bu yerdagi o'sha daraxtlardagi sariq, qizil va umuman bitta daraxtning o'zida shuncha ranglarni ko'rish bu insonga o'zgacha yaxshi kayfiyat ulashadi. Mana shu kayfiyatni biz siz azizlarga tilab qolamiz. Ertaga ko'rishguncha omon bo'ling. Salomat bo'ling.